بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين وبعد الله سبحانه وتعالى دم مدد سربس ابن جوزي رحمه الله نصاد الخاطر كتاب لنا وخشت قلته ديك شنن بقولك موجودة اتامس كي شيخ رحمه الله بر موضوع جرات بيتادلر كي غافل آدم وزيك وزيك خينتشي لاردا أبكي يعني وزيك وزيك mashaqqatni sotib oladi desa ham bo'ladi mug'affal odam ya'ni bu gumroh odam deymizmi o'zbekcha tarjimasida mug'affalni gumroh desa bo'ladi endi gumroh haligi aqlsiz ahmoqroq odam deganda ahmoqroq odamni bizda gumroh deydi hozir mavzudan o'zi bilib olamiz o'zi aytadilarki agar aql to'la komil bo'lsa odamni ziyrakligi zakovati quvvatli bo'lar ekan aql qanchalik komil bo'lsa shuncha odam ziyrak bo'ladi zaki odam agar bir ofatga tushib qolsa o'shandan qutulib ketadi ya'ni yo'lini qilib chiqib ketadi aqlli odam xuddiki hasan al basriy aytgan ekanlar agar o'g'ri donishmand bo'lsa o'g'ri kallali bo'lsa qo'li kesilmaydi degan ekan faqih o'g'ri degan bir nima bor ibn i aytganki faqih o'g'ri nima qiladi degan bilasizlarmi faqih o'g'rini o'g'ri aq deganku ya'ni bu o'g'ri narsani o'g'irlab chiqadida qo'lga tushib qolsa o'zimniki bu men narsam deydi endi buni fuqarolardan so'rasangiz bu o'zimniki deb o'ylagandir degan yani shubha bo'ldimi bo'ldi qo'li kesilmaydi degan bu o'zimni narsamn qanaqasi seni narsang bo'ladi yo' bu mendan olib qo'ygan sha meni narsam mana shu u bo'ldi bo'ldi deb bir gap to'qisa agar shu narsa meniki desa qo'li kesilmaydi uni buni o'rgatmaslik kerak odamlarga buni o'g'irga buni o'rgatsangiz o'sha o'g'rilar faqih bo'lsa o'g'ri qo'li kesilmaydi ammo mug'affal odam bo'lsa boyagidek gumroh odam bo'layotgan bo'lsa o'ziga o'zi qiyinchiliklarni tortib olib keladi bu odam yo'q joydan boshiga baloni olib keladi ibn jin ahbarul hamqa val mug'affalin degan kitoblari bor ekanda juda yam yaxshi yozilgan shu bobda ya'ni ahmoqlar va mug'affallarni xabarlari degan judayam keltirgan hamma joydan bo'lgan voqealardan bir hikoyalar keltirgan u kishi g'ofil odamlarni hikoyalaridan o'sha g'ofil odam o'ziga o'zi shu mu'affal odam bir nimalar keltirar ekan shundan bitta qissasini aytgan ekanlar bir odam eshagini yetalab ketyapti ekan o'zi mu'affal gumrohlardan bittasi shuni olib ketishda bir o'g'ri sherigiga aytgan ekanki hozir mana shu eshagini olib qo'yaman ko'rasan degan ekan qo'lidan olib qo'yaman borib degan qanday qilib yur deganda yoniga borib turib u oldinga qarab ketib boryapti eshak nuqtasini shuni chiqarib turib o'ziga kallasiga o'tkazib olibdida bu sherigiga aytdi olib ket eshakni degan u eshakni olib ketgan bu yetalab kelavergan yetalab kelavergan keyin shu borishda ancha yurgandan keyin keyin bunday bir joyga tortaman degan qarasa tortib turib qolgan ketib bo'lganini bilgandan keyin u sherigini qarasa odam o'tiribdi e degan eshagim qani degan minma eshagingi degan qanaqasiga degan yo men seni eshagingni edim degan men onamga oqb bo'lgandim onam meni qarg'avdi eshakka aylanib qoluvdim mana shu bilan seni shuncha qiyinchilikka qoldim endi tavba qildim onam kechirdi shekilli mana o'zimni holatimga qaytdim alhamdulillah degan e seni men shuncha payti minib ishlatib yomon ishlar qildimku senga degan qanday bo'ladi bu degan endi bu jazoda menga degan meni kechir bo'lmasa haqingni halol qil degan u bo'ldi degan keyin jo'natib yuborganman keyin ketgandan keyin uyga kelib xotiniga aytgan haligi minib yurgan eshagimiz degan onasini qarg'ishiga qolgan odam ekan degan mana shunaqa holatlar bo'ldi xotin aytgan ishondizmi shu gapga y o'zim ko'zimni oldida bo'ldi bu narsa deb shu bilan ish tinchiganda keyin boshqa eshak olay deb bozorga borsa eshagi sotilyapti ekan tanib qolgan borib turib yetib asta qulog'iga qarab borib ey posiq yana qarg'ishga uchradingmi debdid yana onangga oqb bo'ldingmi degan ekanda o'shanday tayyar eshagidan mahrum bo'lyapti bu odam o'sha g'ofilligidan masalan deydi ki, bu kishi shayx misol qilyaptilarki yusuf alayhissalomni akalarini qarang qilgan ishini bo'lmasa ularda masalan aqlli odamlar edi yusuf alayhissalomni akalari yoqub alayhissalomni o'g'illari lekin bir tomondan baribir alloh taolo aqlni olib qo'ysa odam e, noto'g'ri ish qilar ekanda yusuf alayhissalomni otalaridan uzoqlashtirdi nima uchun ular o'sh yusuf alayhissalomni oldida ularni martabasi oshish uchun ya'ni yusuf alayhissalomni ko'p yaxshi ko'rganligi uchun qachonki shuni yo'qotsak o'rniga biz chiqamiz bu martabaga deb rashk qildida de, ukasini yo'q qilishga harakat qildi ular bilmadilarki yoqub alayhissalomni o'g'liga ichi kuyib keyin yig'lab xafa bo'lishi ularga umuman qaramay qo'yishga olib kelishini o'ylamadi o'shanday bo'ldi ham va keyin o'g'lini yo'qotib kelgandan keyin ularga g'azab qilib ularni yaxshi ko'ramanmi yomon ko'rib qolaimi qayta qayta ulardan xafa bo'ladi bolalaridan bolalardan xafa bo'ladi uni yo'qotib kelding deydi undan keyin uni quduqqa tashlaganga ishini qarang quduqqa tashlab turib ular aytdiki ba'zi bir musofirlar olib ketib qolsin shu bilan ketadi a bu ketsa masalan bir hayvon bo'lsa ekan bir tili yo'q narsa bo'lsa ekan bir topib a olib ketgan odamniki bu topgan topaloqdek bo'lib ketsa a bu yerda hozir u katta bola bo'lsa topib olgan odamga aytib bermaydimi meni akalarim olib kelib quduqqa tashlab ketuvdi desa keyin shaharlarda gap bo'lib aylanib otasiga yetib kelmaydimi gap bu narsani o'ylamadi bular yosh bola emaski bu kishi bir gapni bilmaydigan aqli yo'q bo'lgan masalan bir yosh ikki yoshdagi bola bo'lsa ekan ham hech narsani bilmasa eslolmasa odam lekin u kishi katta bola bo'lib qolgan paytida o'ynaymiz deb olib oliborib turib o'shanda quduqqa tashayaptida fikrlayaptiki buni olib ketib qolsa shuni i yo'lovchi shubidan qutulsak deb aslida bu xabar aylanib keladiki bo'ldi ham mana yusuf alayhisaom ketdi vazir bo'ldi keyin o'zlari yalinib bordi va shuncha ishlar bo'lib ketdi ular yana ularni bir qilgan ishi o'zlaricha otasini aldash uchun bo'ri yedi deb olib keldi kiyimlarini olib kelgan qonga bilab kiyimlarni ular qonga bulab olib kelganda aqli ishlamaganki bu bo'ri yegan odamni kiyimi titilib ketadiku u kiyimlar sog'lomidi lekin degan yoqub alayhissalom qarab turib bu aqlli bo'ri ekan kiyimlarni yirtmasdan qanday qilib yedi ekan buni ichidagi jasadni o'zi kiyimni masalan bo'ri kelib tashlansa yesa kiyim qanday holatda bo'ladi biror joyda bir yirtilgan bo'rini tishini nimasi asara unga ularni shu joyda parosati ishlamay qolgan mana bu ham bir odamni o'sha g'aflatda qolishi keyin ular e, yusuf alayhissalomni oldiga borgandan keyin borib turib ular yusuf alayhissalom bi voqea uzun hammalaringiz bilasizlar misrga keyin u kishi qamaldilar borib qancha tuhmatga qolib undan keyin qamoqdan vazir bo'lib chiqdi qamoqdan vazir bo'lib chiqib butun bug'doylarni hamma atrofga bug'doy tarqatishni boshladi bular ana o'shanda keyin falastin yeridan ular misrga bug'doy so'rab akalari ham borgan shunchalik hamma atrofda qurg'oqchilik bo'lgan ekanda borib bug'doy so'rab borganda yusuf alayhissalom ularga aytdiki sizlar yana bitta ukalaring borku uni ham olib kelinglar degan binyominni de aytdi de, uni aytganda o'shanda ham bular iş, kalla ishlamadiki bu podsho nima ishi bor bunda kichkina bolachada o'shanda ham bu yusuf alayhissalom bo'lishi mumkin degan narsaga ge parosati ishlamadi ularni bo'lmasa u shu narsani o'zidan ham bilish kerak edi bu yerda yana bitta katta sir bor ekanki olloh va taolo yusuf alayhissalomga o'zini tanitish tanitmaslikni buyurgan ekan o'zi xohlagan bir ish bitguncha ochiq aytish mumkin bo'lmagan ekan xuddiki haligi iddada turgan ayollarga ochiqdan ochiq uylanishni taklif qilish qaytarilganku ollohni shariati bu mekanike, alloh taolo yusuf alayhissalomga buni qaytargan Bu bo'lmasa nima uchun vazir bo'lgandan keyin shuncha qishloqlarga shaharlarga bug'doy tarqatayotgan kishi silay rahmni biladigan payg'ambar kishi otasini akalarini birinchi o'rinda olib keltirmaydimi birinchi o'rinda olib kelib ularni butun qasrlarda yashatmaydimi masalan qodir ediku shu narsaga o'zini qo'lida edi hamma narsa misrni mulki u kishini qo'liga tushgan edi butun atrofdagi odamlar hammasi bir ilinganicha narsalar olib kelib narsalarni berib o'rniga bug'doy olib ketar edi mana shu bilan misrni iqtisodini juda katta ko'targan u kishi yetti yilki davomida qilingan hosil bilan bu hosilni keyin yetti yil keyin sotgan buni bug'doyni ham odamlarni ocharchilikdan qutqaryapti ham misrni boyitib yuboryapti bu podshohni oldida juda katta obro'ga ega kishi bo'lgan u kishi olib ketsa bo'ladiku otasini yo'q alloh taolo u kishiga ruxsat bermagan ochiq aytishga lekin u kishini ishoralaridan ular tushunmayapti ukalaring bor yana bitta uni olib kelinglar desa nga podshani nima ishi bor bizni ukamizga o'shani olib kelmasanglar bermayman degan keyin o'sha ukasini o'g'irlik qildi degan narsa bilan olib qolgan o'g'irlik qildi bunda ham ular o'ylamaydiki bu bolani nima keragi bor podshohga bir gapi bor bu yerda degan narsa ular umuman o'sha ularni xayolidan olingan bo'lgan mana bu narsalarni borib qarang otani farosatini yoqub alayhissalomga olib kelib aytganlaridan keyin bolalariga aytyaptiki izhabu fatahassasu min yusufa va Bariler, yus şey yu, yusuf boringlar qaytib boringlarda yusuf bilan ukasini bir xabarini olinglarkan nima gap ekan deb yusufni qo'shyapti nechi yil bo'lib ketgan narsa bu yerda yusuf alayhissalomga gapirishga hech o'rinemasda bu yerda ukada gap ketyapti hozir nechi yildan keyin ular yana ukasini olib borib podsholigga o'g'ilik qilding deb turib kichkina bolachani olib qolgandan keyin kichkina bolachani olib qolgandan keyin ular keldi mana shunaqa holat bo'ldi degandan keyin u kishi aytdiki endi borib turib xabar ollar qani yusufdan ukasidan nima gap ekan deb bu yerda bir gap bor deb payqadilar yoqub alayhissalom bu yerda bilyapti nimadir borligini lekin haligi akalari shuni sezmadi borib ko'rib gaplashyapti o'sha odam bilan bo'lmasa u kishini chiroyliligi ukasi ham kichinaligida o'sha yusuf alayhissalom kichikligida ham chiroyli bo'lgan katta bo'lganda u kishini chiroyiga ayollar mana qo'llarini kesib kesib tashlagan shu darajada chiroyli e shu ukamiz emasmikan shu degan narsa xayoliga ham kelmagan bularni lekin yusuf alayhissalom bundan qaytarilgan ochiq e, aytishdan shuning uchun ham ular bir biriga yo'liqqan paytda menga bir xat bat yozsangiz bo'lmasmidi deb otalari aytganda endi bu isroilloklardan bo'lgan xabar bo'lsa kerak bu yusuf alayhissalom aytgan ekanlarki jabril alayhissalom meni man qilgan edi degan jibril <laughs> yani e, meni man qilganda bunga ruxsat bermagan ya'ni bu yerda maqsad yoqub alayhissalomga ham katta bir ibrat bui imtihon qanchadir vaqt bolasini yo'qotib keyin topganligi va qanchadir vaqtgacha mana shu holatda bo'lishini ya'ni alloh taolo xohladi bu bir misol bu bu bir misol mana shu narsa davom etaveradi ya'ni qoidani biz tushunib olishimiz kerak ekanki odam qancha ahmoq bo'lsa shuncha o'zini boshiga baloni olib keladi bu ahmoqlarni eng kattasi shayton shaytonni ahmoqligi shu darajagacha keldiki bo'lmasa qancha farishtalarni ichida u qancha obro'yli masalan shu holatda edi u mukarram holatda edi odam alayhissalomga bitta sajda qilmaganligidan mana shu ko'yga tushdi ahmoqlik emasmi bu nimaga erishdi bu bitta sajda qilmay masalan allohga nima qilmadi isyon qildida mana shu holatga kirdi ahmoqlik emasmi bu shuncha narsani yo'qotib yana joyidan haydab yuborilsa ham mayli u abadul abidin do'zaxi bo'lib ketishi yana bitta katta ahmoq firavn masalan firavn aytdi bu anhorlar meni tagimdan oqib o'tyaptiku ko'rmayapsizlarmi deb anhorlar uni oldidan oqib o'tganiga men robbil alamiyman deb o'yladi buni tentakligi ahmoqligini bir narsaga o'xshatish mumkinda haligi hikoya borku qishloqda qishloqni bir chekkasida uyda tovuqlar xo'rozlar bilan bir echki o'tlab yurgan paytda o'rmondan bo'ri chiqadi bo'ri chiqib turib haligi echkini ovlayman deb yurib yaqinlashib kelgandan keyin xo'roz qichqirib yuboradi bo'ri xo'roz qichqirig'ini eshitmagan ekan qo'rqib qochib ketganda haligi echki mendan qochdi deb o'ylab quvib ketgan ekan bo'rini orqasidan o'rmonni ichiga kirib borganda shunday qaytib yeb olib ketgan ahmoqmi bu echki ahmoqmi hozir g'irt ahmoq fir'avn ham oyog'ini tagidan o'tadigan anhorlarni ko'rib ana robbul alamin deyishi ahmoqlik emasmi bu ana robbikum ala degan men sizlarni eng oliy robbilaring menman deganligi bu shunchalik darajada ahmoqligi buni yana bitta ahmoq yahudiylarni qarang ahmoqligini bular endi xuddiki bu avomlarni tilida qazoi qadarni yozayotgan odamdek tushunamizda biz ularni butun massonlar degan u masson masson hech kim tanimaykan ularni eshitingmi u masson ekan u degan gaplar bo'ladida bu bularni kıl, qilig'ini qarang birinchidan rasulullohga iymon keltirmay malun um bo'lganlarini o'zi bir ahmoqchilik va yana hadisda aytilingan hali iso alayhissalom tushgan paytda yahudlarni o'ldiradilar iso alayhissalomni nafasi borgan joydagi kofir o'ladi u kishini nafasi ko'zi ko'rgan joygacha yetib boradi degan shu qayerga qarasalar ko'zi qayergacha ko'rsa o'sha yergacha nafasni borib kofirlar o'ladi ana o'shanda birorta bir devor yoki birorta daraxt yo tosh qolmaydi illo uni orqasiga bekinib olgan yahudiyni tilga kirib aytib berar ekan ey musulmon kel o'ldir meni orqamda yahudiy o'tiribdi deb faqatgina g'arqat daraxti aytmaydi deganlar g'arqat daraxti aytmas ekan hozir yahudlar butun atrofiga g'arqat daraxti ekyapti ekan endi qarang ahmoqlik bu aytmagani bo'ldi tirik qolasan deganimi endi masalan u daraxt dagida o'tiribdi aytmayapti u daraxt bo'ldi emasku bitta musulmon kelib ko'rib qolmaydi buni hamma joyda kofirlar o'ldiryapti masalan hammasini quvalab chiqolmay ovqat ovqat yemaydimi chiqmaydimi daraxt tagida qancha qanday bekinadi u musulmonlar izlamaydimi borib daraxtlari tagini mana bu ahmoqlikmi mana shu aql bularda shundan bilavering bularni kimligini masalan aqlini ana bu eng katta ahmoq shayton bo'lsa fir'avn bo'lsa yahud kofir ollohga isyon qilgan odam ahmoq muvaffal odam bo'ladi ozginagina lazzati deb mana bu nashavand odam ahmoq odam emasmi nashavand odam ahmoq odam ozroqgina kayfini qilaman deb turib hamma narsasidan mosvo bo'lmadimi bu odam obro'yiyu farzandiyu bolasiyu oila boylik hamma narsa hatto hayoti ketdi qaysi narkamanni bir qari uh, yoshga kirib yurganini ko'rgansiz ozroq vaqtdan keyin hayoti dabdala bo'ladi aroqni mukkasidan ketgan odam ham xuddi shunday zinoni orqasidan ketgan ham xuddi shunday aqlli odam demak allohga itoat qilgan odam bo'ladi alloh olloh va taolo bu aqlni odamlarga taqsimlab bergan aqlni taqsimlab bergan buni eng kattasi aql alhamdulillah musulmon odamlarga nasib qilgan narsa musulmonlar aqlli odam alloh taologa ibodat qilgan odam aqlli odam va bu aqllilarni ichida yana farosatlilarni farosati bor bu olloh taolo bergan bir nasiba bu alloh taolo komil aqlli bo'lishni so'raymiz alloh taolo o'zi g'ofil bo'lishdan aqlsiz bo'lib qolishdan o'zi asrasin allohim amin